Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi tizimidagi axborot kutubxona muassasalari o'rtasida har yili o'tkaziladigan yilning eng yaxshi axborot kutubxona mutaxassisi ko'rik-tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Tanlovning navbatdagi bosqichi haqida muxbirimiz so'z yuritadi. O'zbekiston Milliy kutubxonasi va uning tizimidagi tashkilotlar mutaxassislarining kasbiy mahoratini, ijtimoiy salohiyatini namoyish qilish, kutubxonachilarning o'z ishiga bo'lgan ijodiy yondashuvini, ijtimoiy va kasbiy imijini shakllantirish va rag'batlantirish maqsadida tashkil etilgan ko'rik-tanlovning viloyat bosqichida barcha tumanlarning axborot kutubxona muassasalari kutubxonachilari ishtirok etishdi. Tanlov 3 bosqichda tashkil etilgan bo'lib, 2 bosqichda ishtirokchilarga kasbiy faoliyatiga oid elektron testlar taqdim etilib, sohaga oid bilim hamda ko'nikmalari sinovdan o'tkazildi. Hozirgi biz test jarayonidan chiqdim. Test jarayoni 20 test berdi. Bu testlar unchalik qiyin emas. O'zimiz sohaga oid, kutubxonachilik sohasiga oid qonun qarorlar tushdi. Bibliografiya bo'yicha testlar tushdi. Akt sohasi bo'yicha savollar tushdi. Testdan ishlab chiqdim. Xudo xolasa test natijalarim yaxshi chiqadi deb o'ylayman. Viloyat bosqichida 12 tuman axborot kutubxona markazlari mutaxassislari hamda viloyat axborot kutubxona markazi mutaxassislari o'zaro bellashishadi. Bugungi ko'rik-tanlov 2 bosqichdan iborat. 1 bosqichimiz test sinovi asosida har bir ishtirokchiga onlayn asosida 20 test beriladi, onlayn javoblar berishadi. 2 sharti esa alohida nizomda ko'rsatilgan 10 ro'yxatdagi badiiy jahon adabiyotlari ro'yxatidagi adabiyotlardan booktuber tayyorlash hamda juri hakamlar hay'atlariga ushbu booktuberlarni taqdim etish. Uning uchun esa 5 daqiqa vaqt ajratiladi. Viloyat bosqichida g'olib bo'lgan 1-2-3 o'rinda g'oliblarimizga oylik maoshlariga qo'shimcha pul mablag'lari qo'shib berilishi ko'zda tutilgan. Kitob mutolaasi insonni kamolot sari yetaklovchi eng muhim omillardan biri hisoblanadi. Ayni shu sababli respublikamizning barcha viloyat hamda tumanlarida zamonaviy shart-sharoitlarga ega elektron tizimga asoslangan kutubxonalar bunyod etilmoqda. Bunday ziyo maskanlarda faoliyat yurituvchi xodimlar ham mustahkam bilimga ega, kitobxonlarga puxta xizmat ko'rsata oluvchi, zamonaviy elektron qurilmalarda erkin ishlay olish ko'nikmasiga ega bo'lishi lozim. Sohadan shunday kadrlarni shakllantirishda o'tkazilayotgan ko'rik-tanlov muhim ahamiyat kasb etadi.